قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي. Assalomu alaykum savoqdoshlar. Hozir biz 15-darsni o'qiymiz. Endi bugungi darsimizda yana shu ilgirki soatlik darsimizdanki tadbiqot so'zlanadi. Ya'ni ilgirki darsimizdagi grammatikalarningki yana shu amaliyotga tadbiqlab ishlatishni o'rganamiz. Endi asosliq bugungi darsimizda tuyangi darsimizning qaysi mazmunni takrorlanadi deganimizda, bu shu almashlarningki bosh kelish shakli va egilik kelish shakli takrorlanadi. Biz buni uyg'ur tilida bosh kelish shakli va egilik kelish shakli deb tushundik. Chunki bosh kelish shakli jumla beshida mustaqil bo'lib kelganligi uchun, egilik kelish shakli odatda qo'shilgan so'zga egilib kelganligi uchun, masalan baytuhu uning uyi deb egilganligi uchun. Endi biz buni arab tilida nima deb ataymiz deganda, arab tilida almashlarni, ya'ni domirlarni ikkiga bo'ladi. U qaysi deganda damair munfasila va damair muttasila deb. Damair munfasila deganimiz nima deganda mustaqil domirlar, mustaqil almashlar. Mustaqil almash deganimiz, ya'ni biz o'rgangan bosh kelish shaklidagi, masalan huwa, masalan huwa, huma, hum, ma hammasi nima? Damair munfasila, ya'ni mustaqil almashlar. Ikkinchisi damair muttasila, tutash almashlar. Tutash almashlar degan qaysi deganimiz? Mana bu shu hu, huma, hum, ha, huma, hunna deb egilib keladigan egilik almashlarni biz arab tilida deymiz damair muttasila deb ataymiz. Xo'sh, shunda bo'lsa bugungi darsimizni boshlab ketaylik. Al-kalimatul jadida, yangi so'zlar. Qabla, qabla, ilgari. Ba'da, keyin. Kayfa, qandaq. Mata, qachon. Al-usbu', al-usbu'. Bu hafta, ya'ni hafta. Ash-shahr, oy. Al-adhan, azon, ya'ni namozning azini. As-salat, namoz. Raja'a, qaytdi. Ixtibarun, imtihon. Endi yangi so'zlarga qaraydigan bo'lsak, aslida bu qabla emas, qablu kelish kerak. Qablu, ba'du. Chunki bu yolg'iz kelgan vaqtda nimaga mabni degan biz buni pashga mabni. Ya'ni yolg'iz kelgan vaqtida pash o'qiladi dedik. Endi kayfa, bu qandaq, bu odatda savol so'rash uchun keladi, chuqum jumlaning nerda keladi? Beshida keladi. Mata, bu savol so'rash uchun keladi, ammo vaqtni so'raydi, masalan qachon degan ma'nosi bor. Bu jumlaning beshida keladi. So'roq qo'shimchali arab tilida jumlaning nerda keladi? Beshida keladi. Mayli ma bo'lsin, mayli man bo'lsin, mayli ayna bo'lsin, mayli kayfa bo'lsin, mayli mata bo'lsin, jumlaning nerda keladi? Beshida keladi. Al-usbu' hafta, bu tushunishlik. Raja'a, qaytdi. Qaytdi. Ya'ni bu fe'l, o'tgan zaman fe'li. Ixtibarun, imtihon. Qaraydigan bo'lsak, mana bu darsda bizga ad-damair munfasila, nima qanday zamirlar? Mustaqil domirlarda bizga misol berdi. Lil mufrad, birligi, huwa, u erdan gap. Masalan, huwa talib, u o'quvchi. Hiya talibatun, u qiz o'quvchi. Hum tullabun, ular o'quvchilar. Hunna talibatun, ular qiz o'quvchilar. İkinci şəxs qaranglar. Anta talibun, sen o'quvchi, o'g'il o'quvchi. Anti talibatun, sen qiz o'quvchi. Antum tullabun, sizlar ko'p o'quvchi. Antunna talibatun, sizlar ko'p o'quvchilar. Ana talibun, men o'g'il o'quvchi, ana talibatun, men qiz o'quvchi. Demak, aylaqanda o'rtaq. Nahnu tullabun, nahnu talibatun. Demak, bu qiz aylaqanda o'rtaq. Demek biz bunu bir qanday qilib bo'lgan, o'rganib bo'lgan. Endi biz tekst kerakli. Ad-darsul khamis 10, 15-dars. Bu endi al-fatayat bilan Zeynep'ninki o'tirishdagi dialog. Ya'ni fatayat deganimiz qizlar bilan, ya'ni bir ko'p qizlar bilan bir dona yolg'iz qiz Zeynep'ninki dialogi. Demak bu ko'plik shakldagi ayollik domiri bilan yolg'iz birlik shakldagi ayollik domirga diqqat qilasizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Man antunna ya akhawat. Ey qiz qarindoshlar, sizlar kim? Antunna, ya'ni aylik bo'lgan bo'lsa bo'ladi, antum. Antunna sizlar ayollar.
Nahnu banatu Şeyh Abbas. Biz Şeyh Abbas'ның qizlari. Banat. Ahlan ve sahlan ve merhaban. Hoş kepsiler. Qarşı alamiz. Ummukunna ustazati. Ummukunna. Kunna yani antunna'nın nimasi tutash keldigan shakli. Ya'ni igilik kelish shakli. Sizlarning onanglar mening ustozim. Kayf haluha? Uning ahvoli qandaq? Hiya bi khayrin velhamdulillah. O yaxshi, Allohga shukr. Ayna hiyal an? O hozir qayerda? Ayna jumlada keldi, beshida keldi. So'roq almashli jumlaning beshida keladi. Hiyal an fi Riyad. O hozir nada? Riyazda. Mata zahabat? Qaranglar. Mata zahabat? Qachon ketdi? Zahaba bo'lgan bo'lsa, erlik birlik bo'ladi. Buni ayollikni bo'ldi, zahabat. Ketdi ayol. Qachon ketdi ayol? Zahabat qabla usbu'. Qachon ketdi? Bir hafta ilgari ketdi deymiz. Demak biz qabla nima deb o'rgangan o'tgan sonlik darsimizda bu yolg'iz kelsa pashki mabni, ya'ni qurilib ketadi, o'zgarmaydi. Ammo bir so'z bilan qanday kelsa, mudof bo'lib, ya'ni qo'shilib, izofat berib, nisbat berilib kelib qolsa, bu jumlaning taqozosi bo'yicha o'qiladi degan. Qaraydigan bo'lsak, zahabat qabla usbu'. Qabla nima qildi? Zivar qildi. Nima uchun? Usbu' qilib bo'lganligi uchun, mudof bo'lganligi uchun buning mabnilik holatidan chiqib ketdi. Endi zivar o'qilishining sababi bu zarf, ya'ni bu yerda bir sharakat yuz bergan vaqtni bildirganlik uchun zivar qildi deymiz. Demak, bu yerdan bir qoida chiqadiki, harakatninki yuz bergan vaqtini bildirgan so'zlar nima qiladi? Zivar o'qiladi deymiz. Buni tafsilotini keyingi darsimizda so'zlaymiz. Man zahaba ma'aha, uning bilan birga kim ketdi? Zahaba ma'aha axuna Ibrohim. Ketdi uning bilan birga qarindishimiz Ibrohim. Qaraydigan bo'lsak, zahaba erlik. Nima uchun? Ketgani kim u? Qarindishimiz Ibrohim. Er bo'lganlik uchun. Kayf halukunna? Sizlarning ahvolinglar qandaq? Ya'ni Zaynab buni ko'p ayollardan so'g'achqa antunnaninki tutishib keladigan shakli bo'lgan kunna keldi. Nahnu bi khayrin velhamdulillah. Allohga shukr, biz qanday? Yaxshi. Fi ay madrasatin antunna? Sizlar qaysi maktabda? Ay degan qaysi? Nahnu fil madrasatil mutawassita. Biz tuluqsiz o'tir maktabda. Mata ixtibarukunna? İmtihanlar qachon? Ya'ni sizlarning imtihoninglar qachon? İxtibaruna ba'da shahrin. Bizning imtihonimiz bir oydan keyin. Shahr deb kelsa bir oyni ko'rsatadi. Zaynab azhabtunna ila al-madrasati al-yawm? Zaynab so'da. Sizlar azhabtunna badinglarmi sizlar ila al-madrasa maktabga bugun, ya'ni bugun maktabga badinglarmi? Na'am zahabna wa raja'na. Shunda zahaba na biz. Zahabna baduq va raja'na. Raja'a qaytdi na biz. Ya'ni baduq va qanday qildik? Qaytdik. Xo'shunda bo'lsa, ko'nikmalarni boshlaylik. Tamarin ko'nikmalar. Birinchisi ajib anil as'ilatil atiya. Tuandagi savollarga mas holati javob bersizlar. Ko'plik so'ralgan bo'lsa ko'plik, birlik so'ralgan bo'lsa birlik, aylik so'ralgan bo'lsa aylik, ayollik so'ralgan bo'lsa ayollik. Masalan, man antunna sizlar kim? Deymiz, nahnu talibatun yoki nahnu banatu fulan nima desak bo'ladi. Ayna ummukunna? Sizlarning onanglar qayerda? Ummuna fil mustashfa yoki ummuna fil bayt. Ayna baytukunna? Sizlarning uyinglar qayerda? Baytuna nada? Qaribun anil masjid, qaribun anil matar. Nima deb javob bersak bo'ladi. Demak, buning o'ziga mas holati javob bersizlar. İkincisi anni fil mubtada fi kulli min al-jumal al-atiya. Tuandagi jumladagi hammasidagi mubtani annif deydi. Annif deganimiz ayollik qiling degan gap, ha? Xo'sh. Mubtadani ayollik qildikanmiz, uningga ergishib keladigan xabarni qanday qilamiz? Ayollik qilamiz. Masalan, antum tullabun, sizlar o'quvchilarmi deydi. Antum nima u? Sizlar er o'quvchilarni ko'rsatadi. Tullabunmi shu? Endi bundagi antumni ayollik o'zgartirsak, antumning ayolligi nima u? Antunna. Tullabunning ayolligini qilamiz. Ya'ni antunna talibatun. Qaranglar, antunna talibatu. Birinchisi antum mudarrisun. Endi antumni ayolligini nima etdi? Antunna. Antunna mudarrisatun. Ya'ni sizlar o'qituvchilarmi? Ayollarni ko'rsatadi. Antum atibbaun. Sizlar doktorlarmi? Demak, sizlar er doktorlarmi?
Endi biz bunu antumni ayollarga o'zgartirsak, antunna tabibatun. Nima? Sizlar ayol doktorlarmi? Antum ikhwatu Hamidin, sizlar Hamidning o'g'il qarindoshlarimmi? Endi sizlar Hamidning qiz qarindoshlarimmi demoqchi bo'lsak nima deymiz? Antunna akhawatu Hamidin. Sizlar Hamidning qiz qarindoshlarimmi? Antum muslimuna, sizlar musulmonmi? Ya'ni muslimun erlik shakli, musulmonlar deyin, erliki. Ayollik nima? Muslimatun birlik shakli. Muslimatun qanday shakli? Ko'plik shakli. Antunna muslimatun. Qolgan o'zinglar ishlab boqing, ha? Üçüncüsü, حول الضمير في كل من الجمل الآتية كما هو موضح في المثال. حول özgerdin. Tüendeki cümledeki hemmistiki, kul hemmistiki damirini özgerdin. Kama huwa muvaddihun fil misal. Misalda bayan kılangandek. Misali, ayne beytukum ya ihvan? Qarindaşlarınla, qarindaşlar, uyunlar qayerda? Sizlarning uyunlar qayerda? Endi qarindaşlar degan, qiz qarindaşlar, sizlarning uyunlar nerede demoqchi bo'lsak nima deymiz? Ayne beytukunna ya akhawatu. Ha? Çünkü bu yerda ayollar qo'zg'aydi. Kum erliki, antumninki ulanishib keladigan shakli, kunna antunnaning ulanishib keladigan shakli. Ayna akhukum ya ikhwan? Qarindashlar qayerda? Endi qiz qarindaşlar, qarindashlar qayerda demoqchi nima deymiz? Ayna akhukunna ya akhawatu deymiz. Ayna madrasatukum ya ikhwan? Qarindaşlar, yani o'g'il qarindaşlar. Sizlarning maktabinglar qayerda debdi. Endi biz qiz qarindaşlar, sizlarning maktabinglar qayerda demoqchi bo'lsak nima deymiz? Ayna madrasatukunna ya akhawat? Akhawat degan qiz qarindaşlar. Kunna sizlarning maktabinglar. Ya'ni ayollik ishlatilgan shakl. Bunun qolganini o'zinglar ishlab boqinglar. Dördüncüsü, ضع في الأماكن الخالية فيما يلي ضميرا مناسبا للمخاطب deydi. ضع qo'ying. Tüendeki boş o'ringa qo'ying. Nimani? Damiran munasiban lil muxatib. Muxatibga munosib damirni. Ya'ni muxatibga munosib damirni tüendeki boş o'ringa qo'ying deydi. Muxatib degan qancha shaxs? Ikkinchi shaxs. Xitob qilinguvchi. Ya'ni sen, sizlar, ya'ni ma ayollik, ma erlik. Demek bu yerdeki oxirisi şu ayollik emas bo'lsa, ayollik, erlik emas bo'lsa, erlik qo'yamiz. Masalan, birinchisi muslimun deydi. Musulmonmi deydi. Endi muslimun erlikmi, ayollikmi? Ayollik. Erlik. Birlikmi, ko'plikmi? Birlik. Unda bo'lsa deymiz, anta muslimun. İkincisi, maridatun. Maridatun erlikmi, ayollikmi? Ayollik. Birlikmi, ko'plikmi? Birlik. Unda bo'lsa ayollik, birlik qaysi? Anti. Anti maridatun. İkincisi, boş o'rin tabibatun. Sizlar doktorlar mı desek buludu? Tabibat, doktorlar, ayollar mı, erler mi? Erler. Ya ayollar. Tabibatun köpük ne mi? Tabibatun. Ayollar. Deyimiz, entunne tabibatun. Qalan öz anlaşılap bakın ha. ضع في الأماكن الخالية في الجمل الآتية ضميرا متصلا للمخاطب deydi. Qo'ying boş o'ringa tüendeki cümledeki boş o'ringa muhattabning ulanadigan damirini qo'ying deydi. Ka, kum, ki, kunna. Sening, sizlarning. Mav erlik, mashkischu, ayollik. Ayna beytu boş o'rin ya ikhwan deydi. O'g'il qarindoshlar, uyinglar qayerda deydi. Qaysini qo'yamiz? O'g'il qarindoshlar bo'lgandan keyin ko'plik qarindoshlar bo'lganligi uchun erlerinin köpükünü koymuş. Eyne beytukum ya ihvan. İkincisi, ehâzâ kitabu ya Hamid. Ey Hamid, bu kitabınız mı? Hoş, Hamid birlik mi, köpük mü? Birlik. Erlik mi, ayollik mi? Erlik. Onda olsa, ke. Ehâzâ kitabuke ya Hamidu. İkincisi, sa'a. Sa'atu cemile ya Leyla. Leyla saatiniz çaylıkken. Hem de hoş, Leyla ayollik, birlik. Onda olsa, ki. Sa'atuki cemiletun ya Leyla. Men abu ya ahavat. Qarindaşlar, dadanglar kim? Qiz qarindaşlar. Ahavat nima? Qiz qarindaşlar. Unda bo'lsa, ko'p qarindaşlar bo'lg'achqa ayollik. Qaysini qo'yamiz? Kunna. Men abu kunna ya ahavat. Buni qolgan o'zi anglashib boqinglar. Oltinchisi, ضع في الأماكن الخالية فيما يلي ضميرا مناسبا للمتكلم deydi.
Tövendeki boş o'ringa mutakallimning, ya'ni birinchi shaxsning munosib zamirini qo'ying deydi. Ya'ni ana, nahnu. Ko'plik bo'lsa nahnuni, birlik bo'lsa shu anani. Bu yerda ayollikni qana qilmaymiz, farqlantirmaymiz. Ana muslimun. Muslimuna ko'plik. Nahnu muslimuna. Muslimatun ayollik. Ana muslimatun. Muslimatun, ya'ni nahnu muslimatun. Demak, ayollik olsun, ayollik olsun o'xshash ishlatamiz, ammo ko'plik va birlikni farqlantiramiz. Ko'plikka nahnu, ayollik uchun ana. Ayolga o'rtaq ishlatiladi. Qanday o'zing ishlaysizlar? 7-si iqro vaktub deydi. Endi buni daftarlarga yozib tarjimasi qilib ishlaysizlar. Endi bu mashqni sizlarga maqsad qilgan narsa nima deganda qabla, ba'da. Endi bu izofat bo'lib kelgan vaqtida, ya'ni bu bir vaqtga izofat bo'ladi. Vaqtni bildirgan narsa nima bo'ladi? Bu zig'ar o'qiladi. Zahaba abi ila al-Qahira qabla usbu'. Dadam ketdi, dadam Qohiraga hafta ilgari. Ya'ni bir hafta ilgari dadam nima ketdi? Qohiraga ketdi. Mata kharajta min al-fasl ya Muhammad. Muhammad sinfdan qachon chiqding? Kharajtu ba'da ad-dars. Chiqdim darsdan keyin. Ba'da qabla nima qildi? Zir. Nima uchun? Darsdan keyin. Bir haftadan ilgari deb bir vaqt uqumini bildirganlik uchun bu nima qildi? Zir qildi. Qabla ba'da. Usbu'in ad-darsi nima uchun zir qildi? Mudofun ilay. Ya'ni qabla mudof, usbu' nima? Mudofun ilay. Bo'lganlik uchun zir qildi. Mudofun ilayhi nima qiladi? Zir qiladi. Nima uchun usbu'in qo'shib qildi? Ad-darsi ta'u qildi. Usbu'inda alif lam kirmaganlik uchun qo'shib qildi. Ad-darsi alif lam kirganlik uchun ta'u qildi. Alif lam kirgan har qanday qism nima qilmaydi? Qo'shib qilmaydi. Bu bir qoida. Qoida biz buni ko'rib o'tgan. Qani bundan o'zingni ishlab baqing, ha? Qaraydigan bo'lsak, ayna zahabta ya akhi? Ayna zahabtum ya ikhwani? Qarindoshlar nega bordinglar? Ayna zahabti ya ukhti? Qiz qarindoshlar nega bordingiz? Ayna zahabtunna ya akhawat? Qiz qarindoshlar nega bordinglar? Demak, bu yerda sizlarga fe'llarningki, ikkinchi shaxs fe'llarningki, erlik birlik, ayollik birlik, erlik ko'plik va ayollik ko'pligini sizlarga tushuntirmoqchi. Ana zahabtu, nahnu zahabna. Bu qanday o'rtaq. Biz buni darsni ilgari tushunib bo'lgan, shunga bu yerda takrorlashning hojati yo'q. Xo'sh, saqlash unda bo'lsa bugungi darsimiz oxirlashdi. Kelarki soatlik darsimizni ko'rishaylik. Assalomu alaykum.